Namangan Chust avtomashina bozoridan sotilgan va qaytgan mashinalarni ko'rsatishni boshladim bo'lmasa. Aka, sotildimi, sotamizmi? Sotildimi, sotamizmi? Sotildimi, sotamizmi? Qancha qildi bozor? 10800. 10 800 yili? 23. Pozitsiyasi? 3 pozitsiya. Nomeringizni aytib qo'ying. 93 690 17 79. Variant bank beramizmi? Yo'q, naqd pul. Bozoringiz bersin. Aloqaga chiqishadi. Sotildimi, sotamizmi? Sotamizmi, sotildimi? Qancha ketdi? 77,5. 77,5 yili? 15. Qulluq bo'lsin, barakasini bersin. Hop, yaqinlarim. 2015 77,5. Yo'q, zo'r ketibdi, yaqinim. Ajoyib. Пробег i ozroq bo'lsa kerak edi, so'ramabman. Sotildimi, sotamizmi? Gentra. Sotildimi, sotamizmi? Sotamiz. Sotamiz. Xudo Qanchadan sotamiz. qaytdi? 76 tadan. 76. Yili? 15. 15. 76 deb bermadingizmi? Bermadim. Пробег ichi? 300 ming. 300 ming. Bermaganingizga beraveraylik biznikilarga. Inshaalloh. Inshaalloh. Telefon qilishaversa Nomeringizni 94lik Aha. 676 Aha. 21 80. 21 80. Aloqaga chiqishaveradi. Generalni qilib beramizmi? Qilib beramiz. Dokumentlar o'zimizda. Variant bankchi? Yo'q, variant yo'q, naqdi. Ha, bo'ldi. Bozor o'zi bersin. Краска toza. Xo'p, 7600 ga lekin berib yuborsangiz ham bo'laverardi. Краска toza ekan, yaqinlarim. Xo'p. Damas sotildimi, sotamizmi? Sotmaymiz ham ekan, aylanib kelishibdi. Bozorda ichiga kirib ketishibdi aylanib. Ha, yaqinlarim pul to'lab kirishgan baribir. Biz davom etamiz. Damas chiqyapti, yaqinlarim. Sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum. Sotildimi, sotamizmi, aka? Sotamiz. Necha yili? 14. 14. Bozor qancha qildi? 3200. 3200 bermadingiz. Yo'q. Bermaganingizga berib yuboramizmi? Yo'q. Nomeringizni ayting. Пробег i, 90lik. Краска si nima deymiz? Toza. Nomeringizni ayting. 90lik. Aha. 555 Aha. 45 77. Bozoringizni bersin, aka, aloqa chiqishadi. 7700. 15. Sotamizmi? Sotamiz. Qanchadan qaytdi? 1600 dan. Joningiz sog' bo'lsin, hozir 1 minut. 1600 dan qaytdi. Ha. Yili 2004. 2004. Nomeringizni aytib qo'ying. 97lik Aha. 250 Aha. 81 82. Bozoringiz bersin, aka. Sotamizmi? Sotildimi, sotamizmi? Necha yili? Assalomu alaykum. Kanaldan, aka. Pulingizga baraka. Yilini ayting, pulini ayting. Aka, yili 98-yil, 15 milliondan qaytdi, aka. 15 milliondan qaytdi. Ha. Nomeringizni aytib qo'ying. 94lik 864 99 95, aka. Bozoringiz bersin. Chiqamiz, chiqamiz, akalar, chiqamiz, bosamiz. Недовольный qaramaymiz. Hozir sotamiz, sotildimi? Sotamiz. Qanchadan qaytdi? 8,5 ga bermadik. Necha yili? 24. 24. 8,5 ga bermadingizmi? Yo'q. Tuning Nima u? qilganda. Tuning bo'lganmi? Tuning bo'lgan. Bo'ldi, nomeringizni aytaveringichi. 97lik 417 77 48. 97lik 417 77 48. 48. Aloqaga chiqishadi. Bozor o'zi bersin. Lekin zo'r narx bo'libdi lekin. Yaqinlarim, men 8200 kami bor qo'yuvdim. 25 ta 4000 yurgandi. Kanalimda bor, ko'rsangiz bo'laveradi. Zo'r narxga sotishmabdi lekin. Aka, sotildimi, sotamizmi? Sotildimi? Qancha ketdi? 9700 ga. 9700 yili? 22. Qulluq bo'lsa nasibsin. 2022 9700 zo'r ketibdi, yaqinlar. Ajoyib bu. Sotamizmi, sotildimi? A? Qancha qildingiz axir? 4,5. 4 yili? 18. 18. Qulluq bo'lsin, bozoringlarni bersin. Sotildimi, sotamizmi? Sotmaymiz ham, qo'ymaymiz ham ekan. Bo'ldi, gap yo'q. Lasetti. Yaqinlarim. Lasetti. Sotildimi, sotamizmi? Sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum. Aka, Shef, yaxshimisiz? Ahvolingiz yaxshimi? Bormisiz? Ha, bormiz. Nima gap, aka? Qancha qildi bozor? 51 qilishda, aka, 53 ga beramiz. 2010 avtomat. Avtomat. Toza. Пробег i? Пробег i 390 ta. Nomeringizni aytib qo'ying. 90lik 551 41 11. Bozoringiz bersin, aka, aloqaga chiqishadi. Xo'p. Sotildimi? Qancha qildi? 7000. 2000? Yo'q, 5000. 5000 yili? 2013, 18. 18. Nomeringizni aytib qo'ying. 99lik Aha. 327 85 71. Bozoringiz bersin. Sotamizmi? Sotamizmi? Qanchadan qaytdi? 5200 dan qaytdi. 5200 yili? 12. 12. Пробег i? 238 ming. 238 ming. Nomeringizni aytib qo'ying. 88lik Aha. 688 85 81. Bu anaqasi tozami, краска si tozami? Краска bor, пятно lar. Пятно lar bor. Bozoringiz bersin, aloqaga chiqishadi. Yaqinlarim, Lasetti. Damas bir so'raganlar bor edi. Endi yaqinlarim so'raganlar uchun sotamizmi? Sotildimi, sotamizmi? Sotamizmi? Nechidan qaytdi? Qanchadan qaytdi? 2000 dan. 2000 dan. Yili? 2005. 2005. Nomeringizni aytib qo'ying. 95li. 045 89 89. Краска tozami? Краска 20% bor, aka. Bozoringiz bersin, aloqaga chiqishadi. Buni обзор ni qildi yaqinlarim. Sotilmadi. 12 mingga xudo xohlasa kamini qilib gaplashamiz. Xudo xohlasa обзор ni qildik, kanalimizda bor yaqinlarim. 2013-yil 12 ming deyilyapti narxi. Пробег i yiliga qaraganda kamroq. Hoji aka, sotildimi, sotamizmi? Sotilmadi? Ha. Qanchadan qaytdi? 6,5 dan. 6,5. 6100 dan qaytdi. 6100 dan. Ha. Yili? 22. 65 ming yurgan. 65 ming yurgan. Ajoyib. Nomeringizni aytib Toza. qo'ying. 95 da 189 00 88. Bozoringiz bersin. Yaqinlarim, Damas. Sotamiz, sotildimi? Ha, mayli. Sotamizmi? Spark sotamizmi? Qanchadan qaytdi? 5100 dan qaytdi. 5100, yili? 2014. Пробег i, Краска si краска? toza, 198 ming yurgan. 5100 dan qaytdi, 5400 bo'lsa beraveramiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 94lik 174 60 40. Bozoringiz bersin, aka. Gaplashamiz. Yaqinlarim, Spark. Eng qizig'i, ovoz tekshirib olmaganman-da. Ming bor uzr, yaqinlarim. Ay ay ay. Cobalt. Sotildimi, aka? Qanchadan qaytdi? 84 dan. 84. Yili? 17 ga 18. Xo'p, qancha deymiz? Qo'shganga beramiz. Nomeringizni aytib qo'ying, aka. 93 035 4 2. Bozoringiz bersin. Xo'p, yaqinlarim, 771 Gentra. Aka, bitta to'liq обзор ni qilamiz, mayli. Qancha qilganini aytib qo'yaveraylik. 15 700 qilishdi. 15 700 qilishdi. 23. Пробег i qancha edi? 60 ming. Bo'ldi. Nomeringizni aytib qo'yavering. 99 725 21 01. Bo'pti. Bozoringiz bersin, aka. Xo'p. Xo'p, 15 700 qilishibdi Sardor akamiz mashinalarni. Nomerini закрепление qilib qo'yaman. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Jiguli ko'rsatmayman, doimgidek SSR mashinalarni tavsiya bermayman yaqinlarimga. Yoshlarga tavsiya bersak bo'laveradi. Minishni o'rganadiganlarga. Sotildimi? Sotamizmi, sotildimi? Qanchadan qaytdi? 6200 dan. 6200 dan. Yili? 12. 66 ming yurgan. Nomeringizni aytib qo'ying. 4 3 88 4 3 141. Aha. Краска si tozami? Пятно si bor. Пятно si bor. Bozoringiz bersin. Sotamiz, sotildimi? Qanchadan qaytdi? 7,5 ming bo'lishib beramiz. Shunga 74 dan qaytdi. 74 dan qaytdi. Краска tozami, yili nechi? 20 105 ming yurgan, краска toza. Bir qo'l Nomeringizni moshina. Nomeringizni 77lik 715 98 0. Variant bank beramizmi? Yo'q. Генеральный qilib beramizmi? Генеральный beramiz. Bozoringiz bersa, aka. Aloqaga chiqaverasizlar, yaqinlarim. Yaxshi narx bo'libdi. Sotamiz, sotildimi? Sotamiz. Necha yillik, qanchadan qaytdi? 2019. 47 dan qaytdi. Aha. Nomeringiz? Nomer 93lik 405 08 73. Пробег qancha? 196 ming, 97 76 ming, 176 ming. Bozoringiz bersin, aloqaga chiqishadi. Nexia 3. Sotildimi, sotamizmi, aka? Qanchadan qaytdi? 5900 qilishdi, bermadik. 5900, yili? 2017. 2017. Пробег i? Пробег 188 ming. Nomeringizni aytib qo'ying. 50 50 104 51 55. Bozoringiz bersin. Aloqaga chiqishadi. Sotamizmi? Тонировка lar bor ekan. Yo'q deyishyapti. Sotamizmi? Qanchadan qaytdi? 5700 dan. Yili? 2022 23. 2022. Пробег i? 48 ming. 48 ming. Nomeringizni aytib qo'ying. Aytib bering, dada. 94lik. 347 70 17. 94 347 70 17. Bozoringiz bersin. Xo'p. Qaysi kanalda, aka? Pulingizga baraka. Sotamizmi? Pulingizga baraka, pulingizga baraka. Sotildimi, sotamizmi? Sotamizmi? Sotamiz, aka. Qanchadan qaytdi? Aka, 2300 dan qaytdi. Yili? 2010. Aha. Пробег i, краска si. 181 ming, краска si bor, aka, bir 40-50% краска si bor. 88li. 307 05 05. Bozoringiz bersin, aloqaga chiqishadi. Sotamizmi? Sotmaymiz. Bo'ldi, gap yo'q. Bo'ldi, gap yo'q. Sotamizmi? Qanchadan qaytdi? 6,5 ming o'tib beramiz aka. Qanchadan qaytdi bozor? Bozor qilishdi. Qancha qildi? 6 minggacha qilishdi, 6 mingga. Probegi yili kraskasi. 23 113 ming yurgan, top toza. Top toza. Hamma narsasi bor. Nomerni aytib qo'yamiz. 50 701 72 12. Bozoringiz bersin. Variant beramizmi? Variant berilar ekan. Yaqinlarim generalni ham qilib berishadi. Xo'p, sotamizmi, sotildimi? Ha? Sotildimi? Qanchaga? 8 mingga. Qulluq bo'lsa yili 19-70 ming yurgan toza. Bozor aylanib, yaxshi kunlar nasibsin. 70 ming yurgan yaqinlarim. Zo'r ketibdi. Sotamizmi? Qanchadan qaytdi? 3400. 3400 yili 2012. 2012. Nomeringizni aytib qo'ying. 94lik 008 45 03. Probegi kraskasi. 306 ming yurgan, 20% kraska. Bozoringizni bersan, aloqaga chiqishadi. Sotamizmi, sotildimi? Sotamizmi? Sotildimi, sotamizmi? Sotamiz. Qanchadan qaytdi? 9 mingdan qaytdi. 9 ming yili 20 66 ming yurgan toza. Kraska toza. Nomeringizni aytib qo'ying. 94 233 30 50. Bozoringizni bersin. Ha. Aqllarim, bu yoqqa kelib olamiz, xalaqit beryapmiz hammaga. Sotamizmi? Sotamizmi? Sotildimi? Qaysi? Manumi? 2,5 mingga yili probegi. 11 500 ming yurgan. Va xo'ja aka hormang. Yaxshi ketibdi. Siz oldingizmi? Sotdingizmi? Barakasini bersin. Sotamizmi? Malibu chiqib ketib qoldi. Labo sotildimi aka? 504 qilinaytiradi-da. Nomeringizni aytib qo'ying. 95li 127 0224. 0224. Probegi kraskasi. 190 ming, kraskasi yaxshi. Kraskasi yaxshi. Aloqaga chiqishadi. Variant gaplashamizmi? Gaplashar ekanmiz, yaqinlar. Generalni qilib beramiz, a? Bo'ldi. General 54 dan qaytuvdi, yaqinlarim 5400 ga berishmayapti turdi. Boya, shuni. Sotildimi, qayta sotamizmi? Qanchadan qaytdi? 7,5 dan qaytdi. 7,5 dan qaytdi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99lik. 838 74 97. Yili probegi. 25 7 ming yurgan, kraskasi toza. Bozoringizni bersin. Telefonda gaplashishyapti ekan. Sotildimi, sotamizmi? Qanchadan qaytdi? 10 ming? 4 ming? Nomeringizni aytib qo'ying. 94lik. Aha. 888 80 90 84 95. Yili nechi? 11. Bozoringizni bersin. 4 mingga berishmabdi 2011 Laboda yaqinlarim. Yaxshi narx bo'pti. Sotamizmi, qaytdimi? Qanchadan qaytdi? 7900 dan. Yili probegi? 20 85 ming yurgan toza. Toza. Nomeringizni aytib qo'ying. 94lik. 150 17 07. 07. Variant bilan gaplashamizmi? Bozoringiz bersin. Variant bilan gaplashar ekanmiz, yaqinlarim. Bozoringiz bersin. Qo'shtoq sotamiz, sotildimi? Qancha qildi? 10 ming qildi. 10 ming qildi. Yili? 19. 19. Kraska toza. Toza. Probegi? 106. 106 ming yurgan. Nomeringizni aytib qo'ying. 93lik. Aha. 270. Aha. 25 79. Variant bilan gaplashamizmi? Gaplashaveramiz. Gaplashamiz. Bozoringiz bersin. U yomon changitib o'tib ketdi lekin achchiq qilib. Endi nima qilay endi? Yaqinlarim, bular agar Namanganga borishsa, ashchida emas ekanda. Katta bozorda blogerlar ko'p baribir. Bir dona men endi shu yerda xalqqa foydali bo'lsin deb syomka qilsam, achchiq qilib mana onasini sularim shunday dabdala bo'lib ketdi. Shuncha mehnatda turibmiz yaqinlarim. Bitta like deb bosib yuboring. Achchiq qilganini achchig'ini ko'tarib sotiladigan mashinani qo'yib beradigan bo'lsak ham rahmatini eshitmaymiz. Xalqning manfaati uchun video olyapman yaqinlarim. Sotildimi aka? Qanchadan qaytdi? 7 ming? 5 ming. Yili? 16. 16. 16. Probegi kraskasi. 245 ming kraskasi bor. Nomeringizni ayting. 97lik. Aha. 376 1992. Variant gaplashamizmi? Yo'q, naqdga. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Sotamiz, sotildimi? Qanchadan qaytdi? 6200dan. Yili пробег i? 22 33 ming yurgan. Nomeringizni ayting. 93lik. Aha. 819 Aha. 05 50. 05 50. Bozoringiz bersin. Aloqaga chiqishadi. Sotamizmi? Sotildimi, sotamizmi? Sotamiz, qanchadan qaytdi? 4800 dan qaytdi. 4800. Yili пробег i? 20 176. Краска? Петло haydab edi. Nomeringizni aytib qo'ying. 94 012 85 08. Bozoringiz bersin aka. Aloqaga chiqishadi. Sotamiz, sotildimi? Ha? Stoyankadan chiqasiz. Qaramay qolibman. Hop, yaqinlarim, sotamizmi? Ya bo'ldi, gap yo'q. Sotamizmi aka? Qanchadan qaytdi? 71 dan qaytdi aka. 71 yili пробег i. 24 oxiri. Aha. Пробег 30 ming. Nomeringizni aytib qo'ying. Родной краска 93lik Aha. 272 26 25. Bozoringiz bersa aka, aloqaga chiqishadi. Telefonda gaplashishyapti ekan. Yo'q deyishdi. Mayli. Sotamiz, sotildimi? Qanchadan qaytdi? 7,5 mingdan qaytdi. Yili пробег i. Xo'sh, yili 20-yil, 151 ming yurgan, toza. Toza. Nomeringizni aytib qo'ying. 94lik 501 02 72. Bozoringiz bersin. Variant gaplashamizmi? Bo'ldi, gap yo'q. Bozoringiz bersin. Sotamizmi aka? Sotmaymiz. Sotamizmi? Sotmaymiz. Bo'ldi. Stoyankadan chiqishyapti shekilli. Sotamizmi? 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 Qaytdimi? Qanchadan? 6,5. Yili пробег ga краска. 14. Aha. Пробег краска. Пробег bilmayman qancha yurgan. Nima bilmaysiz, nomeringizni aytib qo'ying bo'lmasa. 95lik Aha. 880 56 88. 56 88. O'zingiznikimi? Пробег ni bilmayman deganingizga. Bo'ldi, gaplashamiz. Ha, bozoringiz bersin, gaplashamiz. Yaqinlarim. Sotamizmi? Ladani? Ladamidi? Nima edi aka? Sotamiz aka, Priora. Priora, xo'p. Qanchadan qaytdi? 3400 dan qaytyapti. 2400 dan qaytyapti. 3400 dan. 3400 bermadingiz. Yo'q. Xo'p, nomeringizni aytib qo'yavering. 95lik. Aha. 168 94 97. Bozoringiz bersin aka. Yaxshi, yaxshi. Priora lekin motori zo'r bo'ladi buni. Yaqinlarim ishqibozlari bor. Xo'sh, assalomu alaykum. Qaytdimi, bu sotamizmi, sotildimi? 2015 5 119 ming yurgan, 15% краска si bor. 3600 yutib beramiz barakasiga. Qanchadan qaytdi? 3100 dan o'tdi. Bozor nomeringizni aytib qo'ying. 90lik. 599 00 72. Bozoringiz bersin, aloqaga chiqishadi. Xo'p, yaqinlarim best ekan. Nexia 3 sotamiz, sotildimi? Qanchadan qaytdi? 8200 dan. 8200. Yili пробег краска si. 2017 toza 104 ming yurgan. Nomeringizni aytib qo'ying. Tayyor 99lik 005 0104. Bozoringiz bersin, aloqaga chiqishadi. Variant beramizmi? Variant berishar ekan yaqinlarim. Sotamiz, sotildimi? Nexia 3 qizil rangida. Sotamiz, sotildimi? Yo'q ekan, bo'ldi, gap yo'q. Spark so'raganlar bor edi yaqinlarim. Spark sotamiz, sotildimi? Sotamizmi? Qanchadan qaytdi? 6,5 ming bo'ldi aka. Nomeringizni aytib qo'ying. 94 309 58 58. Пробег краска si yili. 150 ming yurgan, 2019 full hamma yo'q qo'yilgan. Orqa eshigida bir qarichi bor. Bozoringizni bersin. Rahmat. Sotildimi, sotamizmi? Sotilmadi, nechidan qaytdi? Yili 20 9900 9500 deyapmiz. 9500 dan qaytdi? Yo'q, 9500 deyapmiz, kam bor. 9500 ga qancha qildi bozor? O qilishyapti har xil. Nomeringizni aytib qo'ying. Hop, 99lik. Aha. 624 94 94. Variant beramizmi? Yo'q. Bo'ldi gap. Bank bo'ladi. Bo'ldi gap yo'q. Bozoringiz bersin. Aloqaga chiqishadi. Necha qo'yib yuborar ekanmiz, probka bo'lib ketdi yaqinlar. Sotildimi, sotamizmi, hoji aka? Qanchadan qaytdi? 2 dan qaytdi aka. 2 dan. Yili пробег i краска. 2006 краска si 40% aka. Nomeringizni aytib qo'ying. 91lik 760 17 90. Bozoringiz bersin. Variant beramizmi? Naqdga ekan yaqinlarim, o'zi yaxshi narx. Sotamiz, sotildimi? Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 5800 qilishdi. 5800. Yili пробег краска si. 22 toza 148 ming yurgan. Nomeringizni aytib qo'ying. 77 lik. 211 16 16. Bozoringiz bersin, aloqaga chiqishadi. Sotamizmi? Sotamizmi? Qanchadan qaytdi? 75dan. 75. Yili, пробег, краска si. 19, toza, 200 ming yurgan. Nomeringizni aytib qo'ying. 50 753 70 60. Bozoringiz bersin. Aloqaga chiqishadi. Chiqyapti. Yaqinlarim. Sotamizmi? Qanchadan qaytdi? 66dan qaytdi. Yili, пробег, краска si. 2013, 16, 232 ming yurgan. Nomeringizni aytib qo'ying. 33lik 301 81 81. Bozoringiz bersin aka. Aloqaga chiqishadi. Hop, chicha qo'yib yuboramiz yaqinlar. Chicha qo'yib yuboramiz. Probka bo'lib ketdi. Bu bozorga qaytyapti. Hop, yaqinlarim. Sotildimi? Sotamizmi? Sotamizmi? Sotildi. Sotildi qanchaga? Yili? Yili? 23. Qulluq bo'lsin. Nasib qilsin. 2023 6350. Endi jentra bilan qoldik yaqinlarim. Sotamizmi? Sotmaymiz. Sotamizmi? Qanchaga? Yili? 25 ming. Qulluq bo'lsin. Sotildimi, sotamizmi? Qanchadan qaytdi? Qancha? 7dan, 7 mingdan. Nomeringizni aytib qo'ying. 99lik. 051 51 75. Пробег, краска si. Краска yo'q, toza, 2024 zavod qanday shundan turgan. Bozoringiz bersin. Ha. So'kindilar akamiz, siznikini olmaymiz aka. Bilaman qaytdi mashinangiz. Sotamizmi hoji aka? Sotamizmi? Sotamizmi? Sotmaymiz. Oyoqlar og'rib ketdi, 2,5 soatdan beri. Sotamizmi hoji aka? Qanchadan qaytdi? 3200 dan. Aha. Пробег i, yili, краска si. Пробег i 400 mingdan oshiq yurgan. Краска. Краска si bir 10% bor. Yili. Yili 10. Nomeringizni aytib qo'ying. 50lik. Aha. 716 90 98. Bozoringiz bersin. Aloqaga chiqishadi. Gorilla reklamaga ketar ekan. Sotamizmi? Ha, keling, men boraymi? Chaqirib olasan omondan. Mayli, mayli. 2014, краска toza. Motor, коробка, ходовой hamma yog'i чётки, задний мост lari tiniq. 4300. Narx qilishmadi. Nomeringizni aytib qo'ying. 93lik 733 1452. Variant bank beramizmi? Yo'q, faqat narx. Gaplashamiz, bozoringiz bersin. Hop. Sotamizmi? Sotamizmi? Sotmaymiz. 10x. Sotamizmi hoji aka? Qanchadan qaytdi? Assalomu alaykum. 13700. 13000. Yili, пробег, краска si. 40 ming toza, 23. Pozitsiya? 6 plus. 6 plus. Xo'p, nomeringizni aytib qo'ying. 93lik. Aha. 678 15 58. Variant beramizmi? Yaqinroqqa bo'lsa. Gaplashamiz, ha, yaqinroqqa. Bozoringizni bersin. Aloqaga chiqishadi. O, uni Matiz'ni men yaqinlarim Namanganda ko'rsatuvdim. Sotildi shekilli, hozir so'raymiz. Namangan shahrida ko'rsatuvdim, o shu Matiz'ni. Akamiz narxini jicha qimmat aytuvdilarmikin? Sotamizmi? Sotildimi? Sotiladi. Qanchadan qaytdi? 2020 6800 qilishdi. 26 ming yurgan, hamma narsasi bor, краска toza. Краска toza. Bonni shumkalar bo'lgan. 97lik 234 ta bor. Bo'ldi. Bozoringiz bersin. 6900 mi? O'tib beraylik. 69. Bo'ldi, bo'ldi. 24 ham bor ekan. Bozoringiz bersin. Sotamizmi? Sotamiz, sotildimi? Qanchadan qaytdi? 3600 dan qaytdi. Yili, пробег. 13 2244 ming yurgan. Краска. Краска orqa kapotda bor. Nomeringizni aytib qo'ying. 93lik 038 80 76. Bozoringiz bersin. Hop, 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 hop. Sotamizmi? Sotildimi, sotamizmi? Sotilmadi. Qanchadan qaytdi? 68. Yili, пробег i, краска si. 2024. Nomeringizni aytib qo'ying. Краска tozami? Toza, ha. Пробег ichi? Пробег i 15 ming. 15 ming. Nomingizni aytib qo'ying. Ayting nomerni. 93lik. Aha, 93. 214 0034. Bozoringiz bersin. Xo'p, bo'ldi. 6000 qancha deyishdi? 6800 deyishdi. Sotamizmi? Qanchadan qaytdi? 5000dan. 5000dan. 5000ga bermadik. Пробег i, краска si. Yili. Пробег i 55 000. Краска si yo'q. 22-yil. 22. Nomeringizni aytib qo'ying. 94lik. 151 30 54. Bo'ldi. Bozor o'zi bersin. Xo'p. Of, mashinani o'tkazib yuboryapti. Of, katta mashinani o'tkazib yuboryapti. Sotamizmi? Qanchadan qaytdi? 7000dan. 7000dan. Yili, пробег i. 2025. 7300 yurgan. Qancha bermas? 7000 gami? 7000ga berdim. Bermadingiz. Mayli, nomerni aytib qo'ying. 93lik. 970 82 82. Bozor o'zi bersin. Aloqaga chiqishadi. Sabr qilib turamiz, akalar. Lada, sotamizmi? Sotamizmi? Qanchadan qaytdi? 3,5dan qaytdi. Yili, пробег i. 15 193 000 yurgan. Краска si? Краска si toza. Краска toza. Nomeringizni aytib qo'ying. 77lik 070 67 72. Bozor o'zi bersin. Variantga gaplashамizmi? Gaplashar ekanmiz. Bozor o'zi bersin. Yaqinlarim. Lada, ishqibozlari bor buni ham. Sotamizmi? Sotmaymiz. Lada. Sotamizmi? Qanchadan qaytdi? 5200dan. 5200. Yili, пробег, краска si. 20 150 ming yurgan, bitta крыло краска si bor. Qanchadan qaytdi? 5200dan. 5200dan. Nomeringizni aytib qo'ying. 93lik 705 41 74. Bozor o'zi bersin. Aloqaga chiqishadi. Sotamizmi Nexia'ni? Sotamizmi? Qanchadan qaytdi? 5200dan qaytyapti. Yili? 2016, 224 ming yurgan, 10 foizmi, 15% краска bor. 5200 ga bermadingiz. Yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. 91lik. 180 62 10. Bozor o'zi bersin, aka. Variant gaplashamizmi? Lux konditsioner. Bo'ldi. Motori? Sons. Bosamiz. Sotamizmi? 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 Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi, yili nechi, пробег, краска si? 97-yil. Пробег i bilmas hali, lekin 1400dan qaytdi. 1400dan? Ha. Nomeringizni aytib qo'ying. 94lik. 055 57 68. Bozor o'zi bersin. Aloqaga chiqishadi. Так. Yaqinlarim, Gentra oqidan ishqibozlari bor. Qaytadimi? Qaytdimi, sotildimi? Yo'q, qaytdi, aka. Necha, qanchadan? 2018. 7000ga kelishtirib beraman. 7000. Qancha qildi bozor? 68. 68 ga bermadingiz. Yo'q. Пробег i, краска si. 332 ming, bir 3 ta detalda yuzaki краска si bor. Bermadingizmi, aka? Yo'q, endi beraman. Bo'ldi, nomeringizni aytib qo'ying. 94lik 685 18 18. Bozor o'zi bersa aloqaga chiqishadi. Gentra, yaqinlarim. Endi bozorda ham, yaqinlarim, mashinalar sanoqli qoldi. Ichkarida qolgan mashinalarni videosini, обзор ini qilganman, yaqinlarim. Shu joygacha ko'rganingiz uchun, yaqinlarim, kattakon rahmat. Hammaga yaxshi-yaxshi mashinalar nasib qilsin iloyim. Sotilmadimi? Qanchadan qaytdi? Olmaymizmi? 4,5 nomeringizni aytib keting. 4,5dan qaytdi. Yili, пробег, краска si. 182 ming yurgan, 4,5 qilishdi. Buni краска si bitta eshigida bor, крыло da bor. Nomeringizni aytib qo'ying. 93lik. 365 37 60. Bozor o'zi bersin, aloqaga chiqashadi. Qaytdimi, sotildimi? Pulingizga baraka. Qanchadan qaytdi? 56ga bermadi. 56 ga bermadi. Yili, пробег, краска si. 13 357 ming yurgan. Nomeringizni aytib qo'ying. 91lik 351 40 66. Bozor o'zi bersin, Hoji tog'a. Xo'p, aloqaga chiqishadi. Yaqinlarim, Cobalt 2013. Sotamizmi? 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 Qanchadan qaytdi? 38. 38. Yili, пробег, краска si. Краска si toza, 2011, 311 ming yurgan. Nomeringizni aytib qo'ying. 95lik. 110 53 44. Bozor o'zi bersin, aka. Aloqaga chiqishadi. Sotamizmi? Qanchadan qaytdi? Matiz. 2,5 mingdan qaytdi. 2,5 ming. Yili пробег? 2006, 3000. 30 ming yurgan. Краска bor, yo'qda краска si bor. Atta-batta bor. Nechi foiz? 20%? 30% bor. 30% bor. Nomeringizni aytib qo'ying. 94 622 71 22. Bozoringiz bersin. Variant beramizmi? Yo'q, variant bermas ekanmiz yaqinlar. Davom etamiz. Xo'p, videoni shu joygacha kuzatganingiz uchun kattakon rahmat. Yaqinlarim, hamma kuzatuvchilarimizga bundan-da zo'r mashinalar nasib qilsin. Men doim xizmatinglardaman. Yaqinlarim, bozorma-bozor yuribmiz. Gapni ochig'ini aytaman. Oxirida, videoni oxirida gapim bor yaqinlarim. Kimnidir gapini eshitib, kimnidir sassiq anaqasini eshitib yuribmiz yaqinlarim. Like bilan, kommentariya bilan поддержка qilib yuboringlar yaqinlarim. Просмотр ga uncha pul to'lamaydi O'zbekiston. Shu minarmonga foydali bo'lib qolsin degan maqsadda bozorga chiqib yuribmiz yaqinlarim. Просмотр ga O'zbekiston qaytdimi? Sotamizmi? 25. 25 yili пробег i. Краска. 25 7000 yurgan, top toza, полный шумка, yumshoq balon, metan gaz, hamma yo'g'i bor. Пробег i 7000 yurgan. 7000 yurgan. Nomeringizni aytib qo'ying. 94 151 8008. Bo'ldi. Variant bilan gaplashamizmi? Yo'q. Naqd. Ozma-oz bir oy yarim oyga kelishaveramiz. Bo'ldi, bozoringizni bersin. Aloqaga chiqishadi. Narxini qanchadan qaytdi dedim-ku men. Yo'q, narxini aytmadim. Aytganini ayt. Bo'ladi 8000 ga beramiz. 8400 narx aytyapmiz. 79 ta berdi, berganim yo'q. Bermadingizmi? Ustiga yurganga beramiz. Beramiz. 8 ga beramiz. 8 ga berasiz. Bozoringizni bersin.